Abdurahmon, keling oldin. To'xtat kelingni. O'rta boshliq, o'zingiz qaraverasizmi, iltimos? A, nima bo'ldi? Qornim og'rib qoldi-da. Tez tez kelgin. Hujjatlaringizni berasizmi? Hujjatlarim bor. Hozir mani to'xtatgan yigit Abdurahmon aytyapsizmi? Misha Muhriddin. Ha, shu Abdurahmonovda. Qayerdan taniysiz uni? Misha, Nima xo'jayin? Horma, charchamayapsanmi? Yaxshi, rahmat. Manga qara, bir o'zing ulgurasanmi o'zi? Ha, ulguraman xo'jayin, ulguraman. Ko'zlaring ham qizarib yotibdi, uxlamadingmi? Ko'p uxlaganimdan xo'jayin, ko'p uxlasam ko'zim juda qizarib ketadi. Hop, tezlash. Ulgurishimiz kerak. Xo'p. Ha, o'rta boshliq, uzr, yana kechga qoldim. Abdurahmonov. Yo, o'rta boshliq, uxlab qolibman-da, ataylab qilmadim. Yetar yolg'onlaring. Yolg'on gapirayotganim rostdan. Mani kechiring o'rta boshliq, boshqa takror. Stop! Sen meni kechir. Misha 8 oydan buyon mani qo'limda yukchi bo'lib ishlaydi. Lekin gayda ishlashni bilmas. Tushunarli. Bugun Muhriddin ishga boradigan bo'lsa, oramizdagi suhbatni bilmay qo'yaversin. Kelishdik-a? Rahmat, sog' bo'ling. Nega ikkinchi ishing haqida menga aytmading, Abdurahmonov? Sizga aytadigan ishim emas edi, o'rta boshliq. Shunaqangi senga begona bo'lib ketdimmi? Yo'q, o'rta boshliq, siz meni xato tushundingiz. Bilasiz, ota-onamdan keyin faqat menga Hasan Zuhra yodgor bo'lib qolgan. O'tgan yil ikkalasi ham o'qishga topshirdi. Ko'z tegmasin, o'qishga kirishdi. Kontrakt. Endi ularni o'qitish kerak. Chunki ota-onamning orzusi edi ularni o'qitish, o'rta boshliq. Undan tashqari ro'zg'or degandek, kvartirada yashaymiz. Shunga ishlashga majbur bo'ldim. To'g'ri, forma kiyganimdan keyin ko'pchilik menga katta pul taklif qildi. Hattoki umrimda ko'rmagan pulni taklif qilishdi. Lekin sizni bergan saboqlaringiz, ota-onam yedirgan halol luqmalar. Bo'ldi, Abdurahmonov. Hozir mana ham yig'latib yuborasan. Kesani bir bag'ringga bosib qo'y.